odobning ahamiyati odob masalasi islomda o'ta muhim o'rin tutadi chunki alloh taologa qurbat hosil qilishda odobning o'rni juda muhim beodoblik Bə barcha narsani buzadi u amalni ham qalbni ham tilni ham boshqa barcha urinishlarni ham buzadi odobsiz odam biror narsaga erishishi jamiyatda yaxshi o'rin topishi mumkin emas odobsiz kishi hatto boshqalar bilan aloqasi munosabatlarini ham yaxshilay olmaydi shuning uchun ham tasavvuf ahlining qoidalaridan birida odob bo'lmaguncha haq va xalq bilan sayri suluk bo'lmas deyilgan shuning uchun ham mashoyihlar kim nimaga erishsa faqat odob bilan erishadi kim nima bilan qulasa faqat beodoblik bi bilan qulaydi deganlar yaxshi odob aslida nafsning kamoliga yetgani uning intizomliligi jilovlangani va yaxshilikda ekanining alomatidir aksincha beodoblik nafsni hali poklanmagani jilovlanmagani va intizomda emasligi alomatidir odob ikkiga nazariy va amaliy jihatga bo'linadi odob oldin nazariy jihatdan o'rganiladi va keyin unga amal qilinadi fikr yuritib ko'radigan bo'lsak odobning doirasi juda kengdir oddiy narsalarga nisbatan bo'lgan odobdan boshlab to barcha narsalarning robbiga nisbatan bo'lgan odobgacha bor islomda odobning yaxshilikka chaqirish ma'nosi insonga bog'langan barcha narsalarda namoyon bo'ladi ya'ni musulmon insonning o'ziga bog'liq barcha narsaga odob bilan yaxshilik yuzasidan muomala qilishi yo'lga qo'yilgan bu muomalalar jamodot jonsiz narsalardan boshlanadi keyin nabotat olamiga so'ngra hayvonot olamiga o'tadi undan keyin esa insoniyat olami farishtalar olami va hokazo olamlarni qamrab oladi islomdagi odoblar musulmon insonning o'z nabiyi va robbiga ko'rsatadigan odobi ila toj kiyadi kamorga yetadi mana shunday keng doiradagi sharafli odoblarga amal qilish avvalo kishining o'zi uchun foydalidir misol uchun choy ichadigan piyolamizni olib ko'raylik odam odobli bo'lsa o'sha piyolani avaylab ishlatadi toza tutadi natijada piyola uzoq vaqt unga ko'ngildagidek xizmat qiladi ana o'sha odam piyolaga nisbatan beodoblik qilsa uning labi uchadi kir bo'ladi dars ketadi va oxiri sinadi mana shu holatni boshqa har bir katta kichik narsada ham ko'rib mulohaza qilishimiz mumkin har bir narsada dinimiz ko'rsatgan odobga amal qilsak avvalo bu dunyomiz uchun asosiysi oxiratimiz uchun yaxshilik kasb qilgan bo'lamiz